qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Studiyamiz markazida turgan beshik ko'pchilikka bolaligini, yana kimgadir farzandini, umuman yoqimli xotiralarni eslatishi mumkin. Ammo bugungi mehmonlarimiz unga qarashganda ko'pincha og'rinishadi. Yurakka sanchiladigan turli gap-so'zlar, yaqinlar davrasidagi suhbatlardan qochish, tunni yig'i bilan bedor o'tkazish ularga begona emas. Mehmonlarimizning anchagina vaqtlari davo izlab sarflangan bo'lsa-da, o'zlarini quvontiradigan natijaga hali erishilmagan. Nima uchun? Shifosi bormikan degan savol bilan bir necha yillarni istirobda o'tkazayotgan chaqaloq yig'i xonadondan eshitilishini kutib yashayotgan oila vakillari bilan suhbatlashamiz bu gal. Assalomu alaykum. Studiyamizga Samarqand viloyatidan tashrif buyurgan Abror aka va ularning ayollarini taklif qilamiz. Avvalambor loyihada ishtirok etish uchun rozilik bildirganingiz uchun katta rahmat. Rahmat sizlarga. Turmush qurganingizga qancha bo'ldi? 6 yil. 6 yil bo'ldi. Bugun mamlakatimizdagi eng katta muammolardan biri oilalar uchun qayerlarga murojaat qildingiz aynan mana shu masalada? Samarqandga, Toshkentga bordim. Natija bo'lmadi. Ko'pincha mana shu masalada shifokorlarga murojaat qiladiganlar bilan suhbatlashganimizda hech bir shifokor aniq javobini aytmaydi. Turli bir dorilar ro'yxatini yozib beradi-yu, lekin muammo nima ekanligini, qaysi yo'l yechim ekanligini aytmaydi deyshadi. Sizda ham shunday bo'ldimi? Shu boraman, natijasini aytmaydi. Yana qaytib kelamiz, yo bo'lmasa ikkita dori yozib beradi, u ikkita dori ham shu 2 oy 3 oy olamiz. Yana foyda yo'q. Tushunarli. Dilmurod aka, xush kelibsiz avvalo. Mana 30 yildan buyon mamlakatimizda sizning boshchiligingizdagi demak shifoxona faoliyat yurityapti. Ko'proq shifokorlardan, psixologlardan maslahat olish uchun, tavsiyalar olish uchun barchangizni taklif qilganmiz. Bu borada qiynalayotgan oilalar O'zbekistonda kam emas. Sizning maslahatingiz qanday? Odam birinchi bo'lib o'sha nishonni ko'rib olish kerak. Nishonni ko'rsa, u nishonni otish oson bo'ladi. Diagnoz bo'lmaguncha nima qilish mumkin? Masalan, dori ichib ko'rish mumkin. Da, bugun dorilarimiz ko'p bozorimizda, lekin o'sha dori ichdim, masalan, foyda berdi, kimgadir foyda bermadi, lekin diagnoz bo'lmaydigan bo'lsa, u narsani ichganingizdan ham foydani kutish ham noto'g'ri bo'lib qoladi. Balki bu yerda o'zi asli, o'zi hamma uchun tegishli kimda bepishlik bo'ladigan bo'lsa, reproduktiv o'sha markazda reproduktolog vrach ko'radi buni. Urolog emas, buni boshqasi emas. Ginekolog emas, reproduktolog, reproduktolog erkakni ham, ayolni ham ko'radigan doktor bo'ladi. Ikkalovini bitta olib boriladi, birinchi bo'lib. Agarda bularda diagnoz ma'lum bo'lsa, bilamizki nima qilinadi. Tabiiy homila kutsa bo'ladimi? Yoki bu yerda bachadon inseminatsiyasi qilish kerakmi yoki ko qilish kerakmi, XI qilish kerakmi, PGD qilish kerakmi? Bu aniq bo'ladi. O'zbekistonda 12 ta klinika mana registratsiyadan o'tyapti. Hozir o'sha joyda sizga aniq yetib berar. Sizda tabiiy homila umuman mana Samarqandga murojaat qildim deyishyapti. Keladigan demak oilalar juda ko'p. Shifokorga boradi, aniq bir muammo nima ekanligini aytmaydi. Bunga sabab nima? O'sha bu yerda uni aniq oldin diagnoz qo'yolmasangiz, uni kelgusida nima bo'lishini hech kim aytib bera olmaydi. Na dori, na darmon, yo'q boshqa. Masalan, agar tabiiy homila bo'lish mumkin bo'lmaydigan bo'lsa, tekshiruv ko'rsatib beradi. Nima kerak bor? Yillar o'tkazib. Chunki odamni har kuni yoshi katta bo'lib boraveradi, ulg'ayib, ulg'aygan sari bizani qo'pol bo'lsa ham, demak, qarib boryapmiz. Ayolimizda ham, o'zimizda ham zaxira kamayib boraveradi. Bugun masalan, darajada tabiiy homila mumkin emas, lekin inseminatsiya mumkin bo'lgan bo'lsa yoki eko mumkin bo'lgan bo'lsa, ertaga qo'pol etsa, o'sha ham mumkin emas bo'lib qoladi. Undan ham murakkab, undan ham qimmatroq narsalar bilan ham keyin natijaga erishish mumkin bo'lib faqat mumkin bo'lib qoladi. Avvalambor assalomu alaykum. Ko'tarilgan mavzu juda ham dolzarb, chunki ajrimlarning 16% mana shu befarzandlik oqibatida bo'lyaptida. Birinchi navbatda bu ruhiy holat bilan ham bog'liq, jismoniy holat bilan ham bog'liq. Men doktorga bitta savol bermoqchiman. Mani bugungi qiynayotgan muammo o'g'il bolalarni o'sha pampersda katta qilish masalasini bepushtlikka qay darajada ta'siri bor? Moyaklarni ichida o'sha pastda bo'lishi, tashqarida bo'lishi, uni temperaturasi past bo'lishi kerak.
Ayniqsa bergan savolingiz shuki, o'g'il bolalarda shu homilalik paytini 8-9 haftadan o'sha differentsiatsiya bo'ladi, o'sha ledigi kletkalari, hujayralari va 1 yoshga to'lguncha shu ishlaydi. Keyin uyquga ketib, o'sha balog'at yetish davrida yana qaytadan ishga tushadi. Agar biz yangi tug'ilgan chaqaloqni hozir boya aytayotganingizdek, pampers bilan qizdirib qo'yadigan bo'lsak, hali erinib, har doim issiqda qoladigan bo'lsa, demak tuxumdagi temperatura yuqoriga ko'tarilgan bo'ladi. O'sha 1 yoshgacha bolani dozrivaniya deymiz, o'sha jinsiy shakllanishini oxirgacha tuxumlarni pastga tushish, uni shakllanib olish davri hisoblanadi. 1 yoshgacha shu paytda ishlash paytida qizib qolgani hisobiga qatta o'sha keyinchalik muammolar kelib chiqadi. Yoki o'sha bor muammolar bo'lsa, undan ham yana qattiq kuchayib ketadi. Tushunarli. Ayrim oilalar ana mana shu mavzuda shifokorlarga murojaat qilayotganda havoga pul sovurayotgandek ko'rinadi. Bu borada nima deya olasiz? Hamma sifatli narsalar qaysi sohada bo'lsin, juda tan narxi qimmat turadi. Tekinga masalan faqat sir deymiz, qopqonda bo'lishi mumkin degan gap bo'ladi. Agarda sifatli, o'sha dunyo standartiga to'g'ri keladigan, masalan biz aytamiz, butun dunyo vrachlar tashkilotini protokolni bo'yicha tekshiradigan bo'lsak, u qatti bo'lishdan qatti nazar Amerika, Moskva, Toshkent farqi yo'q. O'sha unda ishlatadigan o'zining reaktivi bor, uni o'sha ishlatadigan o'zining anjomlari bor, apparatlari bor, faqat shunda qilinadi. O'sha doktori ham qatti o'sha chet elda o'qitib kelish kerak, chunki hali bizda buni o'qitadigan institut ham yo'q, boshqa narsa ham yo'q. Demak, shuncha yil o'zini o'qitgan, shunaqa katta pulga kerakli anjomlarni sotib olgandan keyin uni xolasangiz sizni okiz ukiz bo'lsa ham tan narxi bo'ladi. O'sha tan narxi hech qayerga keta olmaysiz, shu tannarxdan arzonga qildirib bera olmaysiz. Undan keyin o'sha bolani masalan diagnostikasi aniq bo'ladi. Masalan uchun bizda hozir qimmat deyotgan, men Amerikada ham ishlayman, mana Turkiyada ko'raman, Moskvada ko'ramiz kasal. Bizda eng arzoni. Chunki doktorga beradigan oyligimiz juda kam. Tushunarli. Katta rahmat. Yana bir mehmonlarimizni studiyamizga taklif qilmoqchimiz. Qo'qon shahridan tashrif buyurishgan Farhod aka va ularning ayollarini taklif qilamiz. Marhamat. Kelibsiz, assalomu alaykum. Sizlarni ham ko'p yillar davomida aynan mana shu masala qiynagan. Bizda 20 yilga yaqin farzand bo'lmagan. Shunaqa juda katta. Qayerlarga murojaat qilgansiz? Biz endi juda ko'p tashkilotlarga, shunaqangi davolash tashkilotlariga murojaat qilganmiz. Endi qanday javoblar aytishardi? Mana shu foyda bo'ladi, mana shundan naf bo'ladi deb aytishardi, lekin natija bo'lavermagan. Men o'zim juda buni boshimizdan o'tkazganmiz, juda mablag'larni ham ko'p sarflaganmiz. Ayolingizga ham mikrofonni bersangiz, farzand yaratgandan bu borada deylik qandaydir qavm qarindoshlarni orasida ayblaydiganlar ham bo'ladi. Balki bu sizlarni oilangizda umuman kuzatilmayotgandir. Tushunarli. Lekin boshqa oilalarda mana shunday holatlarni kuzatamiz. Ana shundaylarga nima degan bo'lardingiz? Alloh berguchi. Inshaalloh hamma nimaga ishonish kerak. Nishondik, xudo xohlasa bo'ldi bizga ham. Bunaqa gaplar bo'lmaganmanda, lekin oilamda hammalari yaxshi tushunishgan. Yaqinlarim, ovsinlarim, qaynona qaynatamlar, dalda bergan xo'jayinim mana. Amirxon, men shu bir o'qib bersam, hozir bu ham bir yuragimda nimalar? Marhamat. Ijozatlaringiz bilan ichimdan, yuragimdan o'zim shoir emasman, lekin qalam tebratdingiz. Farzand Alloh bergan bir ulug' ne'mat. Yurakdan so'rasang beradi do'stim. Farzandsiz koshoning qasring ham zulmat. Boshidan o'tkazgan tabibman o'zim. Yuragimdan chiqdi bu narsa. Savolim bor edi. Mana shu oila vakillariga o'zbekni o'tirishlari ko'p bo'ladi, ayniqsa erkaklarda. Hozir o'zbek auditoriyasi, kontingent o'zbeklar bo'lgan joyda farzand mavzusi baribir xohlaymizmi yo'qmi ochiladi. Mana shu paytda o'zingizni qanday his qilar edingiz va bu qiyinchiliklarni uyga kelganingizdan so'ng ayolingizga bildirmaslik uchun qanday yo'l-yo'riqlar tutgansiz? Ko'proq qanday gaplar eshitgansiz odamlardan? Endi do'stlarim ichida farzandlar to'g'risida gap bo'lganda, to'g'risini aytaman, lekin noto'g'ri tushunilmasin deb, shu tema bo'lmasa deb turardim men ichimda. Nimagaki menga bir ichida kamtik tema bo'ladi bu hisoblanardi. Ham ular bilan gaplashadigan nima mavzuim yo'q edi. Masalan, ular farzandi boshlang'ich etaplardan bo'lsa, maktabga boryapti, qanaqa o'qiyapti desa ham, unda ham yo'q. Kattaroq bo'lganda keyin
maktab bitirishdi ana harakatida desa unda ham yo'q, keyin to'yda harakatida desa unda ham yo'q. Ichichimdan shu tema bo'lmasin deb turardim. Yo'q bo'lsa ham men ular bilan gaplashalmasdim. O'zimni bir chekkaga sindirib olganimni bo'lardim. Ba'zi joylarda ishlamanki, qattiq-qattiq gapirib yaqinlashtirmaydiganlar bor ekan farzandsizlarni kerak bo'lsa bir bir to'y hashamlarda bu irim qilib bu farzandsiz buni qo'ymagan bu joyga, buni yaqinlashma aytmagan buni bu marosimga, buni farzand yo'q deydiganlarni ham eshitib olamiz. Men bitta narsani aytib ketaman, Amirxon, bugun bizda tibbiy savodxonlik yetishmaydi. Buni o'rgatish kerak, o'sha maktab partasidan boshlab har bir inson o'zini sog'lig'i, salomatligiga e'tibor qaratishni o'rgatib borishimiz kerak. Hamma muammoni davri o'smirlik davriga borib taqaladi-da. Ota-onani befarqligi, bolam o'zi katta bo'lib qoladi, organizmdagi turli xil o'sha qalqonsimon bez bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarga umuman e'tibor qaratilmaydi. Tashqaridan sog' bo'lishi mumkin, lekin mana bu to'qimalarning ichida nima borligini bilmaysiz. Nima yeb, nima ichishidan qat'iy nazar, uni albatta bir yilda hech bo'lmaganda bir marta tibbiy ko'rikdan o'tkazib, tibbiy savodxonligini oshirish masalasida ota-ona ham ozgina bosh qotirishsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Shifokorlarga murojaat qilgansiz. Aniq bir tashxis qo'yishganmi yoki u boshqa, bu boshqa har xil fikrlar bo'lganmi? Tashxis qanday qo'yilganki, natija bo'ladi. Mana shu dorilarimizni olinglar deb, endi ko'plari o'zinikini nimasi bilan ovora bo'lganda, endi to'g'risi, o'zinikini qo'pol qilganda o'tkazish bilan ovora bo'lgan. Natija bo'lmagandan keyin oxiri bizdan mas endi bu ko'ringlar, yana boshqa deb takliflar boshqa murojaat qilib ko'ringlar deyishgan. Navbatdagi mehmonimizni taklif qilmoqchiman studiyamizga ijozatingiz bilan. Bobur aka, ularni ham demak studiyada o'tirgan mutaxassislarga savollar bor aynan mana shu masalalarda. Taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Men Samarqand viloyati Ishtixon tumanidan keldim. Aha. Sizda ham aynan mana shu masalada muammolar bor. Turmush qurganingizga qancha bo'ldi? 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi, lekin shifokorlardan aniq javob yo'q. Yo'q, yo'q. Tushunarli. Savollaringiz bor? Savolim bor. Marhamat. Assalomu alaykum, Marhamat aka. Ba'zan biz varikatsiyalar haqida sizdan so'ramoqchiman. Masalan, biror joylarga, masalan, Toshkent shahriga kelib davolandim, ko'rindim o'zim. Shamollashing bor dedi. Shu dori narsalar yozib berdi, 1 yil davomida davolandim. Yana foydasi bo'lmagandan keyin o'zimiz Samarqand shahriga murojaat qildim. U yerda aytayapti, varikatsiyalang bor deb, oldirishing kerak, oldirmasa iloji yo'q narsani deyaptida. Keyin endi u yoq bu yoqdan so'rab eshitishingiz mumkin, eshitamizda. U shaharda yaxshi qila olmaydi, Toshkentga bor, o'sha yerda qila oladi. Bu yerda uni qiladiganlar doktor mutaxassislar yo'q yoki shuni qilayotgan narsalar yo'q deb eshitamizda. Shu haqida bir ma'lumot berarsiz. Xo'p, bepushlikni erkaklanishda bepushlikni o'sha varikatsiyalik kasalligi bor, u DNK fragmentatsiya deymiz, shunga ta'sir qiladi. DNK fragmentatsiya bo'lsa, embrion demak bo'lina olmaydi, ko'paya olmaydi, qotib qoladi. Shuning uchun agarda sizda varikatsiyalik kasal bo'ladigan bo'lsa, og'riq bo'lmaydigan bo'lsa, DNK fragmentatsiyadan yadroviy belok degan narsa tekshiriladi. DNK fragmentatsiya buzilganligini dokazat qilib bersagina zamonaviy marmara o'sha yo'li bor, katta mikroskop tagida qilinadi. Shunaqa operatsiya qilish maslahat beriladi. Boshqacha bo'lsa, bu operatsiyaning hech qanaqa foydasi yo'q. Hammaga kimda varikatsiyalik topilgan bo'lsa, hammaga qovurish ham maslahat berilmaydi, daje kerak ham emas. Menda masalan varikatsiyalar og'riydi deyapti-da, shunaqa menda unaqa hech nima nasib bo'lmaganda. Og'rimasa kerak emas operatsiya qilish. Bu butun dunyoda diskussiya chaqirib kelayotgan masala. Biz aytamiz, og'ri bo'lmasa bepushlik shundanligini isbot qilinmagan bo'lsa, operatsiya qilinmaydi. Bo'ldi, tamam, vassalom. Rahmat. Mana shu masalada boshqa shifokorlarga ham murojaat qilganmiz. Ularning javobi xuddi mana shunday bo'lganmi yoki umuman bunaqa demaganda, masalan, men bordim, sen varikatsiyalar dedi, u operatsiya qilmasa bo'lmaydi, boshqa iloji yo'q. Unaqa davolanish, lekin o'zim internetlarda ko'rdim. Buni masalan birinchi darajasimiz davolasa bo'lar ekan, oldin olsa bo'lar ekan. U keyin ikkinchi, uchinchi darajalarni operatsiya qilsa bo'ladi dedi. Varikoz bu bunaqa kasallik, sistem kasalligi hisoblanadi. Qon tomirli sistem kasalligi. Bu bilasizki, oyoqda bo'lishi mumkin, boshqa joylarda ham shu varikoz kasalliklari bo'ladi bu odamlarda. Uni olib tashlagandan keyin retsidiv ham kimda, agar haqiqatan sistem bu kasallik bo'lsa, retsidivingiz yana qaytarish bo'laveradi. Qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri butun dunyoda, butun kongresslarda aytiladi. Oldin sen isbotlab olgin shu varikatsiyalikdan bu bolada bepushligini deb. Agar og'riq bo'lmayotgan bo'lsa, og'riq bezovta qilayotgan bo'lsa, albatta borib har qanaqa odam uni operatsiya qilib oldiradi. Ochig'ini aytganda sizdan birinchi bo'lib eshityapman.
o'sha varikatsiyalik holatida operatsiya qilish har doim shart emas degan mujdani sizdan eshityapman. Boshqalarda 100% tavsiya qilishadi va o'sha operatsiyani qilinadi. To'g'rimi? Tirikchilik degan narsa bor, Bobur aka. Tirikchilik degan narsa bor. Agar doktor shu bemorni pulini olishga qiziqayotgan bo'lsa, qiladi. Bilib qo'ying. Agarda u xudodan qo'rqadigan bo'lsa, haromlikni yemayman deysa aytgan bo'lsa, dunyodagi etilgan standartlar bo'yicha harakatini qiladi. Bizde hozir muhokamalar jarayonida birorta inson juda ham vohli erga berish holati haqida gapirgani yo'q. Birinchi bo'lib qonun bo'yicha O'zbekistonda o'sha qabul qilindi, yosh turmushga bermaslik, qarindoshlar o'rtasida turmush qurmaslik, bularni o'sha inisiativa qilib ko'tarayotgan biz bo'lamiz Bobur aka. Turmushga chiqarishdan keyin qiz bola ham, o'g'il bola ham tibbiy ko'rikdan o'tish shart. Agar tibbiy ko'rikdan o'tib, men aytsamki, bu turmushga chiqishga yaraydi, hamma narsasi joyida deydigan bo'lsa, keyin turmushga chiqish kerak. Bola ham xuddi shunaqa. Hali uylanib bo'lgandan keyin 5 yil, 6 yil o'tgandan keyin 2-3 ta xotin qo'yib, xotin olib keyin doktorga borish emas. Endi nima qilinadi, aka? Yana xuddi shunaqa narsa. Doktorga bormaydi, hali uyaladi, boshqa qiladi. Iloji bo'ladigan korrupsiya yana 5 ta so'm beradi, spravkani olib, ZAGSga berib uylanadi. Aka, mashinada hamma. Tushunarli, katta rahmat. Bugungi muhokama qilinayotgan mavzular bo'yicha yana bir mehmonimizning aytar gaplari bor. Studiyamizga taklif qilamiz. Doston aka va ularning oilalarini. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Kurs studiyada ishtirok etishga rozilik bildirganingiz uchun katta rahmat. Necha yildan beri, demak, farzandsizlikdan qiynaldingiz? 2,5 yil, qachon 3 yilga yaqin. Qayerlarga murojaat qildingiz, shifo? O'zimizda ko'rindik, biz ko'proq. Ishonsa bo'ladigan mutaxassislar bo'ldimi? Qo'qonda, Farg'onada? Hammasini aytishdi, shu 1-2 dorilarni qabul qilasiz, bo'ldi. Ko'pincha aynan mana shu muammo bilan qiynaladiganlar birta shifokorni gapi ikkinchisiga to'g'ri kelmayapti degan bir fikrga keladi. Ama shunaqa. Bittasi boshqa dori yozsa, ikkinchisi boshqa dori yozadi. Unisi hech qanaqa dori yozmaydi, ishtima yemang, achiq shu shuna bo'lgan narsalarni yemang deydi. Shunaqa. Tushunarli. Ba'zi oilalarda mana shunday holat kuzatilsa, oiladagi kattalar tomonidan bo'ldi, ajrasha qol degan bir to'xtamga keladiganlar ham bo'ladi. Bor, bunaqangi bo'ladi. Lekin yo'q, bizda bo'lmagan. Ana shunday, demak, maslahat beradiganlarga nima degan bo'lardingiz? Sabr qilish kerak. Umid bor, bo'ladi baribir. Qanday, demak, foydasi yo'q maslahatlar, tavsiyalar bo'ldi. Topshiriqlar deymiz, shifokorlar tomonidan bilmadim. Bo'lganmi? Men shu o'zimizda ko'ringanmiz, bir marta shu 1-2 ukol yozib berdi. Men nomi hozir esimda yo'q. Keyin 3-4 ta pachkada tabletkalar yozib berdi. Shuni ichasiz, bir oydan keyin yana qaytib kelasiz dedi. Keyin yana qaytib bordim, keyin yana apparatni tekshirishga yana pul olishdi. Bu to'g'rimi, noto'g'rimi bilmayman. Keyin yana ko'rindim. Bo'lish kerak, men hayronman, hamma yo'q to'g'ri deb chiqarib berishdi. Yuqorida ayollarimizga ham savol berdik, qandaydir boshqalarga xulosa bo'lish o'rnida shuni sizlardan eshitmoqchimiz. Aslida nojo'yi, qattiq ta'sir qiladigan gap-so'zlar juda ko'p bo'ladi. Mana endi mehmonga, bironta marosim nimalarga borganimizda bu gaplar ko'p eshitganmiz, bu gaplarni. Odamga ta'sir qiladi baribir. Farzand qo'lida ko'targan ayollarni ko'rganingizda nimalarni his qilardingiz? Ichimdan zil ketardi. Meni ham farzandim bo'larmikan? Men ham bag'rimga bosamanmikan deb siqilardim ichimda. Kechalari yig'lardim uxlamasdan. Tushunarli. Va 2,5 yil dedingiz, adashmasam, bu oila 20 yildan keyin natija topildi va uzoq kutilgan oilada beshik tebratildi. Xo'sh, bu tavsiya qanday bo'ldi? Qayerdan eshitdingiz? Adashmasam, ikki oila ham bir preparatga murojaat qilgan. Biz ham shu qarindoshlarimizdan oldik nimani maslahatni. Birinchi avvaliga ishonmadim, to'g'risi. Endi ko'p juda dori ichganim uchun ishonch qolmadi doriga. Ayolimga aytdim, sabr qilaylik, xudo bergochi berib qolar deb yurardik. Internetlardan esa ko'p nimalarni o'qidik. Bir pashta 10 kun vaqtim ketdi. Obdon tekshirdim to'g'risi hammasini internet orqali. Kanallarga obuna bo'lganmiz, YouTube kanallarida doktordan. Tushunarli. Bularni ham eshitmoqchimiz. Haqiqatdan ham, demak, ta'sirini ko'rsatdimi mana shu preparatlar? Ayolim bir kun yangilik olib kelib, shunaqangi bir yaxshi preparat ekan, yaxshi biologik qo'shimcha ekan, shunaqangi bir mahsulotni nima qilish tavsiya qilishdi. To'g'risi endi mana erkak kishi jinday beitiboroq bo'ladi. Lekin dadasi shuni nima qilib ko'raylik, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi deb
nima qilish o'rdi? Tushunarli. Biologik qo'shimcha bu alohida ayollarga ham erkaklarga ham shunda? Alohida buni nimasi qiziq? Ba'zi dorilar endi kechirasiz, men mutaxassis emasman, bularga o'zlari gapirishadi. Lekin ko'p joyga borsiz, mana uni ichasiz. Buni erkak ichadi, ayol ham ichadi desa, ha deydi. Endi bu narsani o'zi boshlang'ichi nimaga? Nimagaki ayol bilan erkakning organizmi boshqacharoq bo'ladi-ku, baribir boshqacha bo'ladi. Bu joyda ayollarga alohida, erkaklarga ayol alohida ekan. Bepushtlik sabablari ayol va erkaklarda hozirgi kunda ko'proq nima deydi, bir xillikda uchramoqda. 50% 50% masalan ayolda ham erkakda ham. Endi ayollarimizning bepushtligining sabablari ko'proq mana jarroh ginekolog sifatida aytamanki, tuxumdon kistalari, miomalar, bachadon miomalari, bachadon ichki poliplari, bachadon bo'yinchasi poliplari, eroziyalari sababchi bo'lishi mumkin. Sabablardan bittasi, hali aytganimizdek, organik sabablardan. Shu sabablarni bartaraf qilganimizdan keyin ham homilador bo'lish uchun, ayollarimizni tayyorlash uchun mana shu mamalin biologik aktiv nimasini qo'shimchasini tavsiya qilaman. Shu tavsiyalardan keyin, operatsiyalardan keyin ayollarimiz EKOga tayyorlanadigan ayollarimiz ham EKOgacha yetib bormasdan homilador bo'lishadi. Malhamdir. Tushunarli. Hamkasbim Sarvar aynan mana shu, demak, biologik qo'shimchalar orqali natijaga erishgan oilalarning xonadonlariga tashrif buyurding. Jurnalistlar deymizmi, hamma narsaga ham tez ishonishga shoshilmaymiz. Haqiqatan ham rostmi? Foydasi qay darajada, ishonsa bo'ladimi? Qanday biologik qo'shimcha oilalarga bording? Hozir so'z avvalda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu tarafda o'tirgan oila bir necha yillardan keyin natijaga erishib, xursand bo'lib, kayfiyati o'zi ko'rinib turibdi. Narigi tarafda o'tirganlarga ham kayfiyatni ko'taring degan bo'lar edim. Hozir mana tushkun kayfiyatda o'tiribsiz uchalangiz ham, lekin sizni ham mana shunday go'zal taqdir kutib turibdi inshaalloh. Bir joyda sizni kutib turgan ne'mat ham bor. Va men o'zim borgan manzillar juda ko'p bo'ldi. Viloyatlarda yurdik, faqat poytaxtdagina emas. Va biz jurnalistlar o'zing aytib o'tganing kabi yolg'on bor joyda bo'lmaymiz, garchi bizga ming millionlab dollarlar bersa ham. Birinchi borib so'raydigan o'zi mana Farhod aka bilan juda ko'p gaplashganmiz bu borada. Aka ishonchlimi? Ish qilib ertaga men buni efirda taqdim etganimdan keyin meni Instagramdagi directimga siz yolg'onchi ekansiz degan SMSlar kelmasligi uchun oldini olish kerak degan fikrlarni Sarvarbek o'ziz boring ko'ring, gaplashasiz, ishonasiz o'zingiz ham degan fikrlar aytilgan. Va o'zim tavakkal qilib bordim, to'g'risi birinchi tasvirga olish jarayoni tavakkal bo'lgan va u yerdagi his-hayajonlar, emotsiyalar, fikr-mulohazalarni eshitgandan keyin ishondim. Oila vakillari bilan gaplashib, ularning ko'z yoshlari, bugungi xursandchilik kunlari va o'tgan gal o'tib ketgan davrdagi alam, qayg'u, istiroblari mana reportajlarda o'zi aks etib turibdi. Buning uchun ortiq isbot shart emas. Tushunarli, biz o'sha aytayotgan biologik qo'shimchalarni ishlab chiqarish kompaniya xodimlari rahbarlari mana shu yerda. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bugungi mavzuni biz birinchi marta ko'tarayotganimiz yo'q. Avvalgi dasturlarimizda ham 10 yillab, 15 yillab, demak, farzandsizlik bilan demak, qiynalayotgan oilalar studiyamizda mehmon bo'lishgan va bugungi umid bersa bo'ladigan natija kuzatilayotgan holat tufayli studiyamizga taklif qildik va sizlardan so'ramoqchiman. O'zi bu nima? Qanday biologik qo'shimcha va nima uchun kompaniya mana shuni iste'mol qilsangiz, muammolar yechimiga erishishingiz mumkin degan, demak, va'dani beryapti. Bizani Plan B loyihamiz o'zi tashkil topishi juda ham qiziq bo'lgan, chunki 2019-yilda men Moskvada safarda bo'lganimda o'sha yerga bir-ikkita preparatlarni ko'rganman, ammo ayniqsa yo'da planbaby.ru degan sayt ham mavjud. Shu saytdan men o'zim ilhomlanganmanda, shu mahsulotlarni O'zbekistonda o'zimizda mahalliy ishlab chiqarib, albatta tarkiblarini Yevropa standartiga javob beradigan joylardan qabul qilib olamiz. Bu mahsulotlarni taklif qilganmiz. Maqsadimiz shuki, O'zbekistonimizdagi barcha bepushtlik bilan qiynalayotgan, ya'ni farzandsizlik bilan qiynalayotgan oilalarga mana shu mahsulotlarni, biologik faol qo'shimchalarni tavsiya qilyapmiz. Birinchi mahsulotimiz spiralin deb nomlanadi, ikkinchisi mammalin. Bu mahsulotlar tarkibida aminokislota, vitamin va minerallardan iborat. Bu kompleks biriktirilganki, ayollar organizmiga mammalin to'g'ri keladi, erkaklar organizmiga spiralin to'g'ri keladi. Mammalinni mahsulotimiz bitta so'z bilan aytganda, ovulyatsiya jarayonini stimullasa, spiralin mahsulotimiz erkaklarda spermatogenezni rag'batlantiradi. Bu mahsulotlarimiz hozir kungacha aholimizga taklif kelyapmiz. Mana 2 yil bo'ldiki, bizani murojaat qilgan odamlar soni 30 mingdan ko'p oilalar murojaat qilishadi. Bu oilalarda to'g'ri aytishyapti, ham tibbiy tomondan muammosi bor, ham psixologik tomondan muammolari bor. Bu muammolarni hal qilish uchun
biz karantin davrida masofadan turib ularga konsultatsiya berishni tashkillashtirdik. Ayni kunda bu jarayon jadal rivojlanib boryapti. Ham tibbiy tomondan ham psixologik tomondan mutaxassislarni jalb qilganmiz. Maxsus call centerimiz hozir bizlarni aholimizga xizmat ko'rsatib kelyapti. Ayniqsa bu mahsulotdan natija ko'rgan oilalarni yanada bizlarni aholimizga tanishtirish uchun shu kanal bilan ana Sarvar aka bilan biz suhbat qilganmiz. Iltimos Sarvar aka shu narsani bir yoritib bering, aholimiz tanisin, ko'rsin. Natija bo'lyapti. Shu natijani hammaga ko'rsataylik degan ma'noda gaplashganmiz. Amirxon, ruxsat bersangiz, tibbiy nuqtai nazardan bir ikkita savollar bor. Aniqlik kiritib olish uchun menimcha aholimizga ham foydali bo'ladi. Birinchidan, sizning dorizda, preparatingizda gormon moddalar yo'q, to'g'rimi? Yo'q, gormon mavjud emas. Ikkinchi savol, hammasi standartmi yoki bo'lmasam qaysidir, masalan, mana psixologik muammoga boshqaga urg'u berilgan formalar, shakllari ham bormi? Yo'q, hozir hammasi bir xilmi? Kelovni bitta javob berasiz. Mana hozir mana ukamizni boshqa doktorga bordik, uncha ancha dori ichdim, foydasi bo'lmadi deyaptilar. Endi qarang, ikkalovga ham tegishli gap, odamlarning mablag'ini, eng muhimi vaqtini, umrini tejash uchun nima qilish kerak? Chunki har bitta vrachchi o'zining uslubi bor deb aytamiz, to'g'rimi? Bitta vrachga borgandan keyin ozgina natijani kutishimiz kerak deymiz. Lekin boshqa tomondan siz aytganingizdek, o'zini mablag' ko'proq ishlash uchun faqat o'ziga tavsiya qiladiganlar ham bor. Shuning uchun kasallar yoki bemorlar, shu muammosi bor odamlar qaysi vrachdan, qaysi tibbiyot xodimidan foyda topishi mumkinligini, muammosini yechish uchun yoki bo'lmasam aynan qaysi preparatni olib davolanish mumkinligini qattan ma'lumot ola oladi, to'liq. Juda ham yaxshi savol. Endi hech bir doktor o'zining usuli bo'lish kerak emas. Butun dunyo bo'yicha standart bor. O'sha erkaklarni, ayollarni tekshirishdan boshlab davolash bo'yicha, ya'ni boshqacha aytadigan bo'lsa, har bir doktorning qadami bu qonun bo'yicha belgilab qo'yilgan. Agarda siz chet elda bo'lsangiz, masalan, men Amerikada, agar bemorim bo'ladi, meni sudga beradi dar. Sud meni olib chaqirib o'tirmaydi. Meni qo'limdagi olgan dokumentimni oladi-da, o'sha boy aytayotgan isbotlash meditsinasi bo'yicha step by step deydi. O'sha har bitta qadamim meni o'sha bo'yicha qilinganmi, yo'qmi deydi. Agar qilinmagan bo'lsa, demak, men javobgarlik bor, menda moddiy va ma'naviy meni javobgarligim bor. Yo, meni litsenziyam olib qo'yadi va menga kerak bo'lsa penalti deydi, o'sha shtraf to'lashim kerak bo'ladi. Endi boy aytayotgan hozir dori to'g'risida aytyapmiz. Dori ham xuddi shunaqa. Bu ilmiy masalan kongresslarda shu dorini effektivnosti meta-analiz qilingan. O'sha ko'p markazlar deydi, bunaga centrovoy isledovaniy deydi. Shunaqa qilingan. I platsebo ham ko'rilgan bu narsa. Ya'ni pustushkalar berib ham hali ta'sirlari ko'rilgan. Doktor bo'lgani uchun yaxshi tushunasiz, baribir. Bu samarasi uzi isbotlab bo'lingan narsa bu. Bu yerga yetib kelgan. Butun dunyoda qabul qilib bo'lingan narsa. Tushunarlik, aynan mana shu biologik qo'shimchalardan keyin natijaga erishgan, natijani hattoki o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. 4 kilo 100 rekord. Masa 2 oy bo'ldilar mana, 26-iyun dedilar. Evara ko'rgan bu jon ham quvonchda. Keldi, oshiq bo'lmadi, ancha xafa bo'lib yurdik, nima qildik-ku. Endi shu dorini bahonasi bilan nima bo'lib xudoga xolisa dan biyor bergani chin bo'lsa en otasi bilan. Nega, nega deb boshlanadigan savollar ko'p bo'ldi, ammo javob topa olmayotgan ona mana endi o'g'lining o'g'il ko'rgan kunini esladi. Qaddingizni ko'tarib yuribsiz endi. Bo'lmasam-chi. Lekin ancha jicha siqildim. Baribir odamlar ham imey, shu vaqtgacha bo'lmayapti, tinchlikmi deyishadi-ku endi. Xush xabar eshitgan kuningiz. Ye, qo'yaveras endi. Shunday o'zimizga yo'g'irsan, hammamiz yig'isig'i qilib, Allohga shukr, mana bo'lar ekan-ku deb. Er va ayolning kunutuni muammoga yechim qidirish bilan o'tdi. Yosh oila Rossiyaga ishlash uchun ketib, u yerda ham shifokorlarga ko'rindi. Tavsiya ham qilishdi ikkita doktorlarda. Ko'rindim ham. Qo'ydatim bilmadim. Ayolim aytib qoldilar, shuna dori ichyapti ekanmiz ham jelimi deyishdi. Lekin men 80% ishonmadim birinchi. 20 kun ichdik. Mana bo'ldi, Xudoga shukr. Ishga chiqmadim o'sha kuni bir kun. Xudoga shukr, mana xursandchilik unutildi hammasi. Kechasi ham uxlamay qarab chiqamiz. Va nihoyat ko'zlar quvondi, qalblar ishondi. Natija ko'rganingizdek. Qo'limizdagi 20 yillar davomida bo'sh turgan beshikning bugun egasi bor. Qo'qon shahri G'ishtko'prik mahallasida istiqomat qilayotgan Farhod aka hamda Xursanoy opa o'tgan g'am tashvishlarini unutdi. Ularning xonadoniga 3 oy ilgari chaqaloq keldi.
Unga qadar davo izlab tashlangan qadamlar natija bermadi. Gap so'zlar ko'paydi, ko'z yoshlar to'kildi. Qani bor narsani aytaman. Do'stlarim endi ko'p farzandlar, o'g'illar, qizlar to'g'risida gap ketayotgan bo'lgan. Endi men ular bilan gaplasha olmasdim bu nimaga. Farzandsizligim bilinganda endi xudodan esa so'ragan. Qolmaganman. Ko'proq o'sha oxirgi payt doktorlarga borganimda o'sha yosh o'tib qopti deb ham ko'proq nima ham deyishdi. Ichimda tug'yondi bu aytib olmayman, yetkazish oddiy so'z bilan qiyin. Juda xursand bo'lgan, Xudoga rahmat degan. 7 oylik, 7 oylik. Dadasining o'g'li bo'pti-da, Xudo xolasa. Ona uchun esa hatto kichkintoyning qiynoqlari ham rohat beradi. U boshqacha, uni qiynog'i ham boshqa. Men niyat qilganman. Qiynoqlariga ham, o'sha qiynoqlari ham boshqa. Allohimga rahmatimni, shukrimni bildirmoqchi edim. Men qalbimdan chiqdi shu. Duolar qilgan hamma yaxshilarga, jigarlarga rahmat aytmoqchiman. Hozir shunaqangi bir hayajonli daqiqalar, sabrlarining mukofotlari qo'llarida turibdi. Men juda ham bir boshqacha nima bo'ldim. Savolim shunaqa, mana shu olinadigan dorilar faqat bepushtlik uchunmi yoki sog'lig'ini tiklash uchun ham ayollar, erkaklar ichishi mumkinmi? Yigitlarimiz balog'atga yetgan, yetmagan. Birinchi savolim. Ikkinchi savolim har doim qiynaydigan narsa hamyonbobmi? Narxini ham aytib o'tsangiz. Savol. Tarkibi birinchi bo'lib tan etib ketish kerak. Hech qanaqa uni tarkibida masalan bizga xalqqa bilmaydigan narsani o'zi yo'q. Hammasi. Demak, biz ham olib ichsak bo'ladi. Bizdan biladigan narsalarimiz hammasi o'sha qo'yin zim ichida, masalan, L-karnitil, L-arginin ichida vitamin E mana deb ham xalqimiz biladigan narsalar. Ruh, hozir buni hammasi immun sistemani ko'tarib bergani uchun hozir COVID paytida shu dorini qabul qilib, o'zini immun sistemasini ko'tarishga maslahat berib kelingan bu narsalar. Hech qanaqa ziyoni yo'q buni. Necha yoshdan ichish mumkin? Biz tavsiya qilamiz, konsultativ markazimiz o'sha 18 yoshdan boshlab qabul qilish mumkin deymiz. Nimagaki o'sha turmushga chiqish yoshidan. Bu faqatgina bepushtlik uchun emas, balki farzand ko'rishni rejalashtirayotgan har qanday oila uchun tavsiya qilamiz. Narxini ham aytib o'tsangiz, chunki hammamizga narsa qiziq. Bitta qadog'i 495 ming so'm turadi. Bizani eng kuchli tomonimiz shundaki, mahsulot tarkibidagi asosiy ta'sir qiluvchi moddalari Germaniyaning shtirin vitamin degan zavodidan keltiriladi. Bu sifatli o'ta kuchliligini bildiradi. Undan tashqari yana biodostupnost deydi. O'sha mahsulotni kerakli joyga yuqori protsent yetib borishini ta'minlab beradi. Bu Samarqanddan kelgan okamiz bo'yi Sarvar savollariga azgina shu mavzuda bir gaplashmaylik dedilar. Okay, sizga men bir maslahat, taklif, boshingiz baland ko'tarib yuravering har doim. Chunki bu sinov. Do'stlar tomonidan qanaqadir sizga nimadir gaplab o'tgan bo'lsa, unaqa do'stdan kechib olish kerak. Do'st, haqiqiy do'st unaqa bo'lmaydi. Bir kun shu gapirayotganlarni farzandlardan qaytishi mumkin. Tushunarli, yana bir savol bor bu yerda. Demak, bizda O'zbekistonda aynan mana shu masalada shifokor izlayotganlar ayrimlar demak eko qilish yo'lini ham tanlaydi va O'zbekistonda ham eko markazlar ochilganidan xabarimiz bor, lekin biznikilar Turkiya shifokorlariga murojaat qilib Turkiyaga ketayotganlarini ham ko'p eshityapmiz. Agarda tanlash imkoni bo'lsa, demak biologik qo'shimchalar orqalimi yoki eko mi, qaysi bir natijasi tezroq va sifatliroq bo'ladi degan savol ham qiynashadi. Bemor tanlamaydi, men eko qilish xohlayman deb. Uni tekshirganda unga aytiladi, sizda tabiiy homila bo'la olmaydi, sizga masalan faqat eko yo'li bilan yoki inseminatsiya yo'li bilan yoki ICSI yo'li bilan masalan farzandli bo'la olasiz deb doktor aytadi. U ham 100% emas, vallohu alam, o'sha ham agar peshonasiga yozgan bo'lsa o'sha metod bilan bo'ladi. Endi mana bu qo'shimcha o'sha biologik dabavkalar deymiz, bularni har doim masalan bemorni tabiiy homilaga tayyorlashgami, yoki kelajakdagi plan qilayotgan homilaga tayyorlashdami yoki ekoga tayyorlashdami, ya'ni bu yordamchi reproduktiv texnologiyalar bo'yicha davolashga deb aytsak aniqroq bo'ladi. Shu dorilarni qabul qilib, undan keyin o'sha ko'zlatilgan reproduktiv texnologiyani qo'llaydigan bo'lsak, ko'rinadigan natija kattaroq bo'ladi. Bu to'g'rida to'g'ri ilmlar qilib bo'lingan, bu to'g'risida juda ko'p o'sha ilmiy maqolalar chiqib bo'lgan, bu narsani ko'rsatib bo'lgan. Misol uchun embrionni o'sha mana yashab qolishi, agarda dori olingan o'sha bilan
va dori olmasdan oldin eko qilinganlarni oladigan bo'lsak, ikkala uni o'rtasida 30-40 foizgacha katta farq borligi ilmiy o'sha izlanishlarda ko'rsatib berilgan. Demak, bu dori bu qanaqadir ziyon narsa emas yoki buni olib nima haliga reklama uchun emas, men aytmoqchimanki, har qaysi o'sha bepushtlik bor, demak, oilada tayyorlashga, davolash jarayonida yoki o'sha yordamchi texnologiyalarni qo'llayotganda uni demak qabul qilish tushunarli, lekin biz iste'mol qilayotgan har qaysi mahsulot bizning organizmimizga har xil ta'sir qilishi mumkin. Bu borada deylik, hozirgi kimik mahsulotlar, gazli ichimliklarni ichaveramiz, biologik qo'shimchani ichsak ham o'z ta'sirini ko'rsatadimi o'sha biologik qo'shimcha demoqchiman. Ruxsat bersiz, yana ozgina qo'shimcha qilmoqchiman. Juda ham muhim masala, juda to'g'ri savol berdingiz. Chunki men gormon haqida bekor so'raganim yo'q. Biologik aktiv moddalar o'ziga yarasha bir onkogenez degan tushuncha bor, onkologik kasallarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun yoshi katta odamlarga, mana immunitetni ko'taradi deyapsiz. Bu dorida misol uchun o'sha onkologik kasallarni olib kelish kelib chiqishiga olib kelmaydimi? Shu tomonlama qanaqa? Chunki biologik aktiv moddalar oddiy hujayralar bilan birgalikda o'sha demak rak hujayralarini rivojlanishiga ham olib keladi. Shuning uchun marhamat. Bu booster deyildi, ya'ni gormonlarni kuchaytirib beruvchi, yordam beruvchi omil hisoblanadi. Aytayotganingizdek, agarda organizm ichida neoplastik o'sha protseslar bo'ladigan bo'lsa, misol uchun qo'shimcha o'sha o'zboshimchalik bilan ichilgan har xil vitaminlar, masalan, boshqa qiladigan narsa bo'lsa, uni o'sha avj olishiga masalan sababchi bo'lib qolishi mumkin. Aynan, yosh ulug' odamlarda bu tezroq bo'ladi. Shunaqa, shuning uchun birinchi bo'lib men doim aytaman, buni qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, agar siz bir narsa qabul qilmoqchi bo'lsangiz, oldin mutaxassis bilan maslahatlashib oling. O'sha mutaxassis maslahati bilan qabul qilinadigan bo'lsa, nojiya ta'sirli bo'lmaydi. Ana shunda holatga tushib qolsa, sizlardan mahsulot olgan fuqarolar, ularga qandaydir tavsiya, maslahat berasizlarmi? Ularga bilan qandaydir ishlash bo'ladimi yoki bo'ldi, mana shu biologik qo'shimchani ich, agarda allergiya bo'lib ketsa, bizda ayib yo'q degan bir. Bizani mana har bitta preparatlar deymizda tarkibida yozilgan bo'ladi. Nojiya ta'siri degan joyida tarkibdagi ayrim moddalarga nisbatan yuqori ta'sirchanlik degan so'z yozilgan. Bu so'z shundan iboratki, kimgadir askarbinkaga reaksiyasi bo'lishi mumkin. Bilmayman, kimgadir ruhga nisbatan bo'ladi. Mijozlar bilan yo'q, kechirasiz, savolimni biroz to'g'ri tushmadingiz. Mijozlar bilan davomiy ishlaysizmi? Ha, davomiy ishlaymiz, lekin bizani spirali mammali mahsulotimiz bo'yicha bunday holat kuzatilmagan. Endi farmatsevtika ikkita tushuncha bordi. Dori vositasi degan tushuncha bor, keyin biolog faol qo'shimcha degan tushuncha bor. Dori vositalarda reaksiya berish ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Biolog faol qo'shimcha juda ham kam. Buni sababi shundaki, shunchalik biolog faol qo'shimcha ovqatga biolog qo'shimcha deyishadi. Hozir bizani operatorlarimizdan tashrif buyurishgan. Ish jarayoni haqida qisqacha ma'lumot berishligi mumkin, agar ruxsat bersangiz albatta. Men Plan Baby kompaniyasida 1 yildan buyon ish faoliyatini yuritaman. Va lavozim mutaxassis, bizaga telefon qilishadi, bemorlar telefon qilib turib bizadan spiralin va mamalin haqida ma'lumot so'rashadi va biz ularga ma'lumotni beramiz, agar ichish mumkin bo'lsa beramiz. Ya'ni boyi aytib o'tilganidek, xavfli onkologik kasallik, ya'ni o'sib ketuvchi onkologik kasallik bo'lsa bermaymiz. Qolgan hamma holatda berish mumkin bo'ladi va berganimizdan keyin ularga atdelni anketa ochiladi va anketadan ko'rib turib ularni qani birinchi sperma foizlari qanaqa bo'lgan, qanaqa darajada o'zgaryapti va ulardan xabar olib turiladi. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar, nima bo'yapti, o'zgarishingiz qanaqa, hech qatingiz bezada qilmayaptimi deb ular bilan pastayan aloqada bo'lib turamiz. Mana biz farzandli bo'lgandan keyin rahmat shu insonlarga borib, tabriklab, xursandchiligimizga sherik bo'lishdi o'sha yerda. Sovg'a salomlar olib borishdi. Rahmat Sarvar, aytib ketaman yana bu narsalar to'g'risida ehsonlarni dargoyda qabul qilsin. Men ko'nglim shunaqa. Yana bir narsaga e'tibor qaratish kerak. Biz jurnalistik surishtiruvlar o'tkazganmiz. Juda ko'p ruhiy holatdagi insonlar bilan gaplashganmiz va shu narsani bilamizki, hamma erkak kishilarni ham yig'lashi oson emas, ko'zdan yosh chiqishi oson emas. Lekin jarayonlar davomida shunga amin bo'lamiz har gal. Ayoli bilan gaplashayotganimizda turmush o'rtog'i kadr ortida turib ayolining gaplarini eshitib turadi doim va tasvir to'xtagandan keyin shunday turmush o'rtog'i, ya'ni eriga qarasak, u yig'layotgan bo'ladi. Shundan ham tushunish mumkin, ularning azob uqubatlari shunchaki azob uqubat emas va shunday vaziyatlar bo'ladi. 5-6 yil kutdik, ajrashmoqchimiz, ajrash arafasiga ham bordik, lekin mana
xayriyat oilamiz saqlab qolindi degan fikrlar bildiriladi va shunda xursand bo'lamanki, xayriyat yana bir oilaning ajralib ketishi oldi olindi. Bu O'zbekiston uchun juda katta narsa, jamiyat uchun juda katta yutuq bir oilaning mustahkamligini saqlab qolish. Tushunarli, katta rahmat. Yana bir savol, faqatgina uylangandan keyin iste'mol qilish kerakmi bu qo'shimchalarni yoki uylanishga tayyorgarlik vaqti bo'ladi? Uylanishga tayyorgarlik vaqtida bavr erkaklar yoki ayollar tibbiy ko'rikka borishadi, ginekolog urologga borishadi. O'zida bavr gumonlanib borishadi. Tuzalib o'sha paytgacha yo'lib qolmaydi deb o'zimiz bilinchilikda borishadi. Ushanda ham bizani vitaminli spirali mamalinimiz foyda beradiki, ushani ichib borsa, u o'sha avlasida jarayoniga tayyor bo'lib turadi. O'sha jarayonga tayyor bo'lib turgandan keyin o'sha bizani spirali mamali mahsulotimizni unga foyda berishda o'sha vitamin sifatida ishlab beradi. Hozir biz o'zimiz ham bera olamiz shu spirali mamali mahsulotimizni ichib ko'rishni bepulga beramiz. Albatta, biz siz bilan shunga kelishganmiz. Nafaqat demak bularni Telegram orqali tavsiya qilish, balki demak sizlarga o'sha mahsulotlarni taqdim etishadi. Bundan tashqari kelishuv bo'yicha demak doktorda shifoxonasida demak bepul tekshiruvdan o'tasiz. Bizani konsultatsiya xizmatimiz ham bor. O'shandan ham bemalol bepul foydalansa bo'ladi. Natija ko'rguncha biz bular bilan polni aloqada bo'lamiz. Qanaqa ta'rif qilish? Katta rahmat. Ana endi ijozatingiz bilan diniy idora vakilini eshitmoqchimiz. Butun xalqimizga, ota-onalariga va oila qurayotgan yoshlarga o'ziga murojaat qilmoqchimanki, ba'zi bir oilalarda farzandsizlik sababli juda bir haqoratlar, kelishmovchiliklar, qo'ydi chiqdilar bo'lyapti. Alloh taolo Qur'oni Karimda farzandni men beraman deydi. Ya'ni Alloh Qur'onda aytadiki, kimga xohlasam qiz farzand, kimga xohlasam o'g'il farzand, kimga xohlasam o'g'il qiz farzandlarni aralashtirib beraman, kimni xohlasam bepusht qilib qo'yaman deydi. Ya'ni bu degani bir insonni farzandlik bo'lishligi, yoki qiz farzand ko'rishligi, yoki o'g'il farzand ko'rishligi, yoki mutlaq farzand ko'rmasligi azizlar unutmaylik, faqat Allohdan. Alloh xohlaydi bo'ladi, Alloh xohlamaydi bo'lmaydi. Ya'ni bunda kimidir ayblashligimiz bu bizi kamoli tushunmasligimizdan, ya'ni johillik deydi, ilmsizligimizdan, shu dinimizda farzand haqida nima ma'lumotlar bor shuni bilmaganligimizdan qaysidir qaynalar, qaysidir qaynotalar, qaysidir kuyov bolalar, qaysidir kelinlar, qaysidir kelin taraflar bir-birini ayblaydi. Ya'ni sanda ayb deydi, o'g'il tug'madin deydi, sanda ayb farzand ko'rmadin deydi. Yo, bu Allohdan. To'g'ri sabablar bo'lishi mumkin. Endi xo'p, shuna holat bo'ldi deydi. Nima qilish kerak? Farzand ko'rmayapti, nima qilish kerak? Agar shu joyda ikki oila bir-biri bilan yo'q, biz shundan yashayveramiz deydigan bo'lsa, yashaversin. Bu o'zlari hal qiladigan ish. Yo'q, biz endi biz farzandsiz yashamaymiz, farzand ko'rish xohlaymiz deydigan bo'lsak, bu sammanga boradigan narsa. Biz chiroyli o'sha nikohdagi paytlarida bir-birlarini xursand qiladigan gaplarni gapirib, chiroyli holatda bir-birlarga muomala qilib, ana endi oilani buzishsin. Bu yuz ko'rmas bo'ladigan haliga bir ikkita avlod bir-biriga teskari bo'lib ketadigan darajadagi bu narsa hisoblanmaydi. Bu kuyov tarafda bo'ladigan holatlardan bittasi, o'sha kelinni farzand ko'rmaganlik uchun darroda 2 yilda ham, 3 yilda ham siz palonda qasiz, pokunda qasiz deb dilini og'ritishlik bu yaxshi narsa emas. Sabab 10 yil, 12 yil, 15 yil, hattoki 18 yilda farzandli bo'lgan oilalarni bilamanman. Tasavvur qilyapsizmi? 18 yil bir-birini yaxshi ko'rib, bir-birini kamsitmasdan yaxshi ko'rib hayot kechirishdi. Qo'ydi chiqdi bo'lmadi, sabr qildi, duo qildi, meditsina tomonidan belgilangan o'sha sabablarni bajarishib, lichenelarni qilishdi, mana o'sha oilalar farzand ko'rdi. Ba'zi bir oilalarda kuyov bolada sabab bo'lib turib, kelinni javobini bermasdan qiynayotganligi. Endi o'sha holatda ham biz o'shanaqangi kelinlarga, ya'ni farzandsizlik bo'layotganini sababi erda bo'ladigan bo'lsa, shunday ayollar lekin erini yuziga solmasdan mani javobini bering deb to'palon qilishlikka yoki bir erini dilini og'ritadigan ish qilishlikka shariatimiz ruxsat bermaydi. Balki xursandchilik bilan iltimos qilib, shuna shuna holat ekan, mana bir farzandlik bo'lsam degan ma'noda yoki bir qizimiz, sinimiz farzandlik bo'lsin degan ma'noda bir inson chiroylilik bilan o'sha kuyov bolaning hurmatini joyiga qo'yib, dilini og'ritmasdan, kamsitmasdan, aybini yuziga solmasdan chiroylilik bilan ruxsatini olsa bo'ladi. Shuning uchun shunday bir kuyov bolalar va kuyov tarafdagilarga biz aytgan bo'lardikki, agar meditsina tomonidan shunaqangi kasali bor bu bolani deyiladigan bo'lsa, iltimos qilgan bo'lardikki, shu kelinlarni to'g'ri tushungan holatda shu keliningizga yoki ayolingizga ruxsatini berib, uni boshqa oila qurishlikka
ruxsat bersiz maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar edi. G'olamiddin domla muhim mavzulardan birini gaplashdik va ularning sababiyatini qilish haqida suhbat olib borildi. Shariatimizda bugungi mavzuga qanday qaraladi? Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Qiyomatgacha ikki juft er va ayoldan inson nasli bardavom bo'lishini iroda qilgan Alloh taologa hamd sano behisoblar bo'lsin. Hayolik bo'lgan va sizga yaxshilik qiladigan muhabbatlik ayollarga uylaning deb bizga nasihat qilgan janobi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomi behisoblar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Kambag'allik, farzandsizlik, ochlik, nahollik bo'lmasa dunyo dunyo bo'lmaydi. Bizda juda ko'p holatlarda ayollarga yopishiladi. Deydi bu bepishlik deydi, hayda bor buni deydi. Aslida bu bepishlik o'g'ilda erkakda bo'lishi mumkin. Kasallik bo'lsa uni har qanday holatda, har yo'l bilan shifokor bo'lsa uni muolajasini ko'rish kerak. U dori darmon bilan bo'ladimi? O jarrohlik yo'li bilan bo'ladimi? O boshqa usul bilan bo'ladimi? Inson butun hayotini, vaqtini ham sarf qilib, buni chorasini ko'rish kerak. Va palonchi befarzand ekan, falon ekan tug'mas ekan deydigan gaplar bu Alloh harom qilgan. Va la tanabazu bil alqob deydi Xudo Qur'onda. O bir-biringizni kamsitmang, bir-biringizga befarzandsan, san faloni pistomonsan deb laqab qo'ymang deydi Xudo. Xudoning gapi bu, mani gapim emas. O aytadiganlar eslab qolinglar. Bu gapingizga bu dunyoda-ku albatta qiyomatda javob berasizlar. Bu bularning ishi emas, bu Xudoning ishi. Xudoning ishiga aralashma. Salomat bo'linglar. Katta rahmat sizga. Nima ham qilardik peshonada shu ekanda deb o'zini ovutadiganlar ham bor afsuski, ammo yaratgandan chin ixlos bilan so'ralsa va sababini qilinsa hamma narsaga erishish mumkin ekanligi haqida gapirmoqchimiz va buni jonli misollar orqali keltirdik. Ko'p yillar davomida kutib sabr qilganlar bugun mukofotlanganligini ko'rdik va umid qilamizki bugungi dasturimiz sizga manfaatli bo'ldi. Unutmang, har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina ana shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasak bas. O'zingizni ehtiyot qiling, biz hali yana ko'rishamiz. Rahmat.